sabablarini aytib o'tdim. Bugun ular mana shunday o'yin ko'rsatishga majbur va ko'rsatishi shart. Navbahor. Yana bir zarba, ikkinchi zarba va gol. Marushic hisobni o'zgartirmoqda. Jamshid Iskandarovning zarbasini darvozabon qaytardi. Marushnikini esa qaytarish qiyin bo'lyapti. Navbahor futbolchilari oldinga chiqib oldi. Namangandan kelgan muxlis Boltaboyev Iskandarovga qoldirgan to'pni darvozabon emas, uzr, rekashetlar sabab Kanyuxov esa bilyardda shar unisiga bunisiga urilib boshqa o'sha belgilangan nuqtaga tushib ketadi-ku, xuddi shunga o'xshagan holat bu.